Nima uchun Koreya ayollarini mana shu набор ni qayta qayta xarid qilishini uchta sababini hozir sizga sanab. Birinchisi, Koreyadagi faqat eng yuqori darajadagi innovatsiyaga beriladigan Sejong qirolining mukofotini olgan yagona premium набор. Koreyada hozirgacha birorta kosmetika bu mukofotini olgani yo'q. Ikkinchisi, Cell Active kod bilan ishlagani uchun yuz terisining ichki qatlami bilan ishlaydi va muammoli nuqtalarni o'zi bartaraf qiladi. Uchinchisi, Koreyadagi yagona botoks effektini almashtiruvchi kompleks. Bu набор ni birinchi kunidayoq kuchli namlanish, yosharish, terini oqarishi, lifting effekt va kollagen sintezi boshlanadi. Eng qizig'i bilasizmi nima? Atrofdagilaringiz yuzingizni qaysi kosmetologda botoks qildirganingizni so'rashlari. Shuning uchun bu набор ni Koreya ayollari uyg'onishing bilan natijali набор deb atashadi. Agar siz shu набор ni Koreyaning rasmiy saytidan ishlab chiqarish narxida посредник siz xarid qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz agar, kommentariyda yo telefon nomeringizni qoldiring, yo Telegram akkauntingizni qoldiring. Sizga buni bepulgina tekinga o'rgatib qo'yaman.